Qayerda yashaysiz siz? Qo'llaringiz ham qavarib ketibdi. Nima ish qilasiz? Mana shuni terib yurib ish qilamiz. Uyda farzandlar bormi? Endi ikkita o'g'lim bilan nevaram invalid. Shuni terib tirikchilik qilib, xo'jayinim o'tdi. Yuribman endi bolalarni boqib. Nima Yoshingiz qilaman? nechiga kirdi xola? Ha? Yoshingiz nechida? 70ga. Mashalloh, hammamizga nasib qilsin shunday Endi yoshlar. nima qilay? Bolalarim haydab o'tar. Uylash kerak ularni. Man maktabga usti bosh qilish kerak, boshqa qilish kerak. Mana qo'llarim qorayib ketdi mana. Hozir borib oyoq qo'lni yuvamiz. Aha. Bolalarni usti bor, nimasi bor, ovqat deganday. Xola, men sizga ozgina ehson beraman hozir, xo'p? Tani joningizni Xudo sog' qilsin, Amin. omadlaring bersin. Xudoni yo'liga deb berganingiz Xudoga yoqsin. Nima niyat qilgan bo'lsa niyatiga yeting. Bu ayol 70 yoshda ham farzandlarim, oilam deb harakat qilyapti. Nima deymiz? Men bunaqa insonlarga achinamanki, farzandlar o'z burjini bajarmaganidan so'ng mana shunaqa holatda yoshi katta otaxon, onaxonlarimiz tirikchilik qilish uchun, farzandlarini boqish uchun yurganlarida ko'zimga yosh keladi. Bularga oson emas. Azizlar, mana shu videolarni 5lab, 10lab insonlarga jo'nating. Oz bo'lsa-da namuna bo'lsin boshqalarga. Alloh barchadan rozi bo'lsin.